Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Bilasizmi, bir insonni o'ylamasdan qilgan xatosi evaziga bir necha kishi jabr ko'rishi, hattoki hayot ham buzilib ketishi mumkin ekan. Keling, mana shu holat yuzasidan sizga bir voqeani hikoya qilmoqchiman. Bobom o'limidan oldinroq qattiq og'rib yotib qoldi. Men doim maktabdan kelgach, oldilariga oshqardim. Bobom ham menga juda o'rganib qolgandi. Bir kun ko'rinmasam, "Hoy kampir, nabirang ko'rinmay qoldi, o'rni zab bilinyapti-da bolajonimni" deb buvimdan so'rab qolar ekan. Ana shunday kunlardan birida yoniga borganimda menga bir voqea haqida gapirib bergandi. Bir kuni meni yonimga bir ayol keldi. O'sha vaqtda men masjidga ko'p borardim. Deyarli har kuni borardim. Uni aytishicha 12 yoshida oilasidan otasi, onasi bilan ikkalasini tashlab ketib qolgan ekan. Shu voqea sabab butun umr otasini yomon ko'rib, u bilan hech ham ko'rishishni xohlamas ekan. Otasi esa aksincha qizi bilan aloqani tiklash, o'rtadagi sovuqchilikka barham berishga harakat qilar ekan. Qizi esa otasini ko'rishga ko'zi yo'qligini aytib, ko'rishishni xohlamas ekan. Mana shu voqeadan 40 yil o'tgach, uning otasi vafot etibdi. Mana shundan keyin masjidga meni oldimga kelib, dardini ayta boshladi. Men tushunaman. Albatta, bu juda yomon, lekin hali ham otamdan nafratlanaman. Uni yomon ko'raman. Men unga javoban: "Qizim, iloji boricha kechirimli bo'ling. Otangiz vafot etgan bo'lsa, haqlariga duo o'qib xotirlang. Chunki nima bo'lganda ham u kishi sizning padaringiz" dedim. Shunda otasi haqida gapira boshladi. Yoshligida uni erkalab, g'amxo'rlik qilganliklari, mehribonliklari haqida zavq bilan gapirardi. Shu orada u 12 yoshligida onasining sumkachasidan 500 so'm pulni so'ramasdan olganini, ya'ni o'g'irlab olganini aytadi. Shunda men nima uchundir o'sha ayolga "Onangizdan shu ishingiz uchun kechirim so'raganmisiz?" dedim. "Yo'q, so'ramaganman," javob berdi u. "Kechirim so'rashingiz kerak," dedim. Shunda u g'amgin holda: "Onam qishloqda yashaydi. Hozir 80 yoshdan oshgan. Onam hozir o'sha voqealarni eslolmasa ham kerak," dedi. Men baribir unga kechirim so'rashligini qayta-qayta ta'kidlardim. Borish kerak, kechirim so'rash kerak. Shu bilan qisqa suhbatimiz tugadi. Oradan 1-2 hafta o'tib, yana bir kuni masjidga yonimga juda g'amgin holda keldi o'sha ayol. Ko'p yig'laganidan ko'zlari shishib ketgan, dag'-dag' titrardi. Biroz shu holatda o'tirib, keyin o'zini tutib oldi va qishloqqa onasining yoniga kechirim so'rash uchun borgani haqida so'zlay boshladi. "Onajonimning oldiga bordim. Onajon, men 12 yoshimda sizning sumkangizdan 500 so'm pul o'g'irlab olgandim. Masjidga qilgan gunohlarimni nima qilsam Alloh kechirishini maslahat so'rab, namozxon boboning yoniga borganimda onangdan kechirim so'ragin borib deb aytgandi. Shunga sizdan kechirim so'rash uchun yoningizga keldim" dedim. Shunda onam kutilmaganda yig'lab yubordi va biroz o'ziga kelib gap boshladi. "Bilasanmi qizim, otang hayot qiyinchiliklariga bardosh bera olmasdan ichkilikka berilib ketdi. Doim meni sumkamdan yoki pulni qo'ygan joyimdan pullarni o'g'irlab aroq ichardi. Yodimda, sen o'shanda 9 yoshda eding. Men otangni bu qilmishlari uchun juda ko'p marotaba ogohlantirishimga qaramasdan, o'sha qilig'ini qo'ymaganligi uchun u bilan ajrashishimni aytgandim. Otang esa qayta-qayta kechirim so'ragani uchun yana bir marta imkon bergandim. Otang bu qilig'ini boshqa qilmasligini aytib, ichishini butunlay tashlab ketgandi. Ishga ham joylashib, juda yaxshi ramkaga tushib qolgandi. Lekin sen 12 yoshga kirganingda meni sumkamdan 500 so'm yo'qolgandi. Sendan so'raganimda sen olmaganingni aytding. Shunda men otangni ayiblab, ikkalamiz janjallashib qolgandik. Shundan so'ng otang uydan ketib, boshqa qaytib kelmagandi. Onasidan haqiqatni eshitgach, o'sha ayolning otasiga bo'lgan nafrati yo'qolib, vijdoni qiynalib, o'zini aybdor hisoblab afsuslangandi. Lekin bunday o'ylab qarasa, o'sha arzimagan 500 so'mni deb otasi bilan onasining o'rtasidagi rishtani uzilishi bu juda katta gunoh edi. Shunaqa arzimagan pullar orqali Alloh bizning ko'zimizni ochib, hayotga jiddiyroq bo'lishimiz kerakligini ko'rsatib qo'ydi. Azizlar, oilada har bir oila a'zolarining o'ziga yarasha o'rni bor. Oila bu eng buyuk dargoh. Uni qadriga yetib, har bir qadamimizni o'ylab bosaylik. Alloh barchangizni o'z panohida asrasin.